Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar. Bugun biz o'sha Oltiariq tumani Eskiarab qishlog'iga bir ukamizga Korona F1 navli urug'ini bergan edik. Bu o'sha urug'imiz 4-5 yildan beri mashhur bo'lib ketgan urug'larimizdan biri. Hosilga kirib uzishyapti ekan, bir kelib video qilib keting deyishuvdi. Shunga keldik. Arabboy, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukur, Dehqonchilarga shukur. Alloh barakasini bersin. Zo'r Rahmat, o'tdi. umrlaringga baraka bersin. Necha yildan beri ekasiz buni navimizni? Bu navimizni asosan men Rembo ekanman. Bu yil sinagani bu issiqxonamizga oldik. Birinchi yil ekib sinashimiz. Ko'nglimiz to'ldi mana, Xudoga shukur. Hosillar juda chiroyli. Hosillarni ko'ring mana. Kecha uzildi. Kecha terim qilib olganmiz. Bir Korona kunda mana navimiz. yana shu holda. Mana. Ichkarilari ham Xudo mana. xohlasa shunaqa. Mana bemalol ko'raverasizlar. Mana, hurmatli dehqonlar. Mana hamma tupida mana shunaqa. Ko'pchilik kommentariyalarda shu dehqon o'zi hosillarni bir ko'rsatsin deydi-da. Misol uchun biz hali dabdurust kelib qolishimiz ehtimoli ham bor. Shuning uchun biz hali bir kommentariya yozishyapti, hosili kam ekan yo telefon qilishib hosili kam ekan deyishyapti. Biz undaqa hali bitta ariqni uzmay turing, съёмка qilib olaylik demaymiz-da Yo'q, dehqonga. mana Misol uchun aylanib o'sha ko'rsam yo'qlari. Kelar deganda boramiz, o'sha съёмка qilib borini chiqaramiz biz. Buni o'sha Samarqand, Voha tomonlar ham bilishadi bu navimizni asosan. O'sha tomonlar juda ko'p ekadi. O'sha hosildorligi bilan va kasallikka o'sha chidamliligi bilan ajralib turuvchi Korona F1 navimiz. Arabboy, nima deysiz endi, shu maslahat berasiz shu dehqonlarimizga, urug'larimizga? Avvalambor sizlarga rahmat. O'shanda sal puli yengilroq urug' tavsiya qiling. Lekin hosili uyaltirmasin deganda endi tavsiya erta bahor qilingan. hali uzildi paytida Ha, o'shanaqa bo'lib qolib. aytgansizda, misol uchun hali ichi bag'im nimaroq bo'lmasa, mana uni urug'ni ekavering, bu ham o'sha 600-700 minglik urug'lar bilan balans beraveradi. Balans Hosildorligi bilan, beryapti, kasallikka Xudo xohlasa. chidamliligi bilan deganmiz va olib ekkansiz mana, Xudo xohlasa. Kasallik mana ko'ryapsiz, kasallik yo'q. Xudo xohlasa sog'lom. Отопление ga Rembo ekkansiz. Отопление ga Rembo Issiqxonaga. ekkanmiz, lekin bu yerda emas, bu tomorqa. Ha. Qalay bo'ldi o'sha O'zimiz Rembo o'tirgan. namiz? O'sha Rembo Xudoga issiqxonaga shukur отопление. zo'r. Zo'rmi Rembo ham? 30 kunda Remboni ham qishni kunida yetiltirdik. Ha, Hozir u ham 35 tez marta pishar, ha. terdik. Tez Shu pishgan erta kungacha. navlardan biri. Bu ham erta pishgan. Ha, nechta ko'chat ekilgan mana shu issiqxonangizga? Hozir aniq soni bilmadim, 1,5 mingtaga boradi. 1,5 mingtaga boradi. Boradi. Necha marta uzdingiz? 13 marta. Через uziladi. Necha kunda uzildi? 32 kun yo 33 kun. Ha, hosilga kirdi. Hosilga birinchi kirdi. uzumini- Orada hali sovuq bo'lib qoldi-ku. Aha. Bo'lmasam 25 kunda ham yetiltiradi. Yetildi, ha, o'sha 11 12 mart kunlari Orada sovuq bo'lib havo qoldi. iqlimi pasayib ketgani hisobiga cho'zilib qoldi. Isitish sistema yo'q bu yerda. Ha. Termiz qilmagansiz, endi tavakkal qilib ekkansiz, havo sovib ketib, 30 kun, 31 kun, 32 kunda pishdi. Ha, necha kilodan uzishni boshlab va hozirgi kunda necha kilo uzyapsiz? Bu hozir hali massaga kelgani yo'q. Boshida yengil, shu 25 kilo, 30 kilo katta yo'lli teplitsaga qo'shib buni terib yuborganmiz. Keyin endi bundan bog'iga alohida bir kun uni, bir kun buni teryapmiz, iloji yo'q. Kecha 200 kilo terilgan shu yerdan. Kecha. Kecha. O'sha 1,5 mingta ko'chatda. Kecha 1,5 mingtadan 200 kilo terilgan. 13 uzumingizdan 200 kilo terdi. Xudo xohlasa ertaga bir 300 kilo mo'ljallab Mo'ljallab. turibmiz. O'zi bilinib turibdi, hosil biz Hosil endi shunday. Oy, nimaga dehqonlarimizga u bir bosh ko'rsatib nima qilib vaqtimiz cho'zilib qolishi mumkin. Shuning uchun Xudo xohlasa har xil chiroyli haqiqatdan bir judayam. qator ko'rsatib boramiz. Arabboy, dehqonlarga nima maslahat berasiz endi mana shu urug'larimiz haqida? Tavsiya qilamiz, qo'rqmay o'zimizni urug'larni ham eksa bo'laveradi. Bo'laveradi. Ha, zo'r, rahmat. Ha, endi Arabboy, mana misol uchun hozir bu yerda bir 2 sotik, 3 sotik atrofida bo'lsa 3 kerak, ha? sotik. 3 sotik, 1,5 mingta ekkansiz, icha qalin ekib qo'ygan Qalinroq ekansiz. ekib qo'yganmiz. Qalin ekib qo'ygan ekansiz orasini. Agar o'sha 1,5 mingta o'rniga 1200, 1300 ta ekkaningizda ham ana shu hosilni olaverar edingiz. Bu shunaqa nafta, misol uchun havo aynalishligi yana ham yaxshi ta'minlab berolmagansiz. Agar orasini yana ham kengroq qilib ko'chat sonini kamroq bir 200 ta kam ekkaningizda hosilni bundan ham ortiq uzar edingiz. Operator, o'sha yerdan bitta xohlagan bitta tupdan bir dona uzib turib ko'rsating, o'sha hajmini qanchaligini, misol uchun santimetrini. Juda ham bozorgir ekan. Chiroyli, mana ko'rinib turibdi. Ha, hurmatli dehqonlar, bu o'sha misol uchun katta bo'lib cho'zilib uzun bo'lib ketmaydi. Ja katta o'sha massaga kelib qolganda 12 santimetrgacha cho'zilishi mumkin. Lekin hozirgi holati, hozir eng hozir pishgan, yetilgan. Eng kattasini uzib ko'raman. Arabboy, rozi bo'lasiz, bir dona endi Bemalol. dehqonlarimizga, muxlislar, tomoshabinlarimizga bir ko'rsatamizda. Mana, hurmatli dehqonlar, mana shu holatdagi. Hozirgi uzyapti turgan holati mana shunday holatdagi. Boringki bir 10 santimetrlar yo 9-10 santimetrlar chiqadi. Bu o'sha Korona F1 namimiz. Agar shu Korona F1 nami sizlarni qiziqtirsa, o'sha ekranga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor va o'sha Voha tomon yo bo'lmasam o'sha Andijon, Namangan tomonlar shu agroapteka do'konlari bo'lsa, hamkorlik ham qilaveramiz. Ya'ni o'sha ko'p olganlarga o'sha arzon narxlarda kelishtirib yetkazib beraveramiz. Bemalol aloqaga chiqinglar. Bizda shunaqa urug'larimizni hammasini sinab, bir qator o'sha dehqonlarga ko'rsatib turib, o'sha dehqonlarda sinab turib, o'zimizda sinab turib, amalda keyin sotuvga chiqaramiz. Hurmatli dehqonlar, bugungi videolarimiz shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar. Rahmat sizga ham, Orabboy, sog' bo'ling. Dehqonchilarga Sog' Alloh bo'linglar. barakasini bersin. Sog' bo'lasizlar.